Aziz muxlislarimiz, mana bugun yana bir chiroyli kun. Saidul Ayyom va Hajjul Sokin barchalaringizga muborak bo'lsin. Bugun Kakanskidamiz. Mavsum obojonimizni muborak yoshlari 48 yoshlari munosabati bilan umr yo'ldoshlari Ilhom akamiz nomlaridan tabriklaymiz. Bugun farzandlari Marjona, Mehribon, Aftuna opamiz nomlaridan ham tabriklaymiz. Mana shu bugungi kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Bugun davramizda turgan aziz onajonlarimiz, otajonlarimiz, bugun men mana shu Qur'onda eng ulug', eng chiroyli oyatul kursini bugun aytmoqchi bo'ldim sizlarga so'zimni boshida. Allohdan o'zga iloh yo'qdir. U hamesha barhayot va abadiy turuvchidir. Uni na mudroqdir va na uyqu. Osmonlar va yerdagi barcha narsalar unikidir. Bugun ma Saidul Ayyom va Hajjul Sokin barchalaringizga muborak bo'lsin. Bugun yana bir mehribon mehmondo'st inson Isroil bobojonimizni uylarida bir chiroyli kun. Munira onajonimizni uylarida bir chiroyli kun. Bugun Mavsuma opamizni 48 yoshlari muborak yoshlari munosabati bilan Ilhom akam turmushimda shunaqa kunlar bo'ldi, og'ir kunlar bo'ldi, yaxshi kunlar bo'ldi. Mana yonimda turgan umr yo'ldoshimni bugun chiroyli kuni, bugun esdan chiqmaydigan tug'ilgan kunlari, bugun farzandlarim nomida, Marjona, Mehribon, Maftuna nomida tabriklasangiz deb bizlarga aytdilar. Bugun Mavsum opa sizni bitta chiroyli qarsaklar bilan mana shu davramiz markaziga taklif qilamiz. Baholi. Assalomu alaykum. Albatta, bu kunlarga yetish oson bo'lmadi. Har bir ota-ona niyat qiladi, farzandlarimni yaxshi kunlarida o'tiraylik. Avvalo mana farzandlarim sog' yursin deb. Bugun siz mana shu 3 nafar farzandingizni dunyoga keltirib, shunaqa chiroyli tarbiya, shunaqa chiroyli mehr berdingiz. Bugun otajonimiz mana shu Ilhom akamiz aytayaptilarki, men mana shu hayotimizda shu oilamizni yaxshi ko'rish uchun ko'pincha ishda bo'laman. Mana shu qizlarimga chiroyli mehr bergan, qizlarimga chiroyli tarbiya bergan bugun onajonisiga rahmat. Shu onajonisi bor ekan, shunaqa chiroyli mehrlar beribdiki, men mana shu yerda boshimni ko'klarga ko'tarib o'tiribman. Bugun bizlarni hurmat qilgan barcha mehmonlarimizga rahmat deyaptilar. Albatta mana shu o'rinda bitta narsani aytib o'tishim kerak. Mana shu davrimizda bir mehribon inson, otalarning otasi, eng chiroyli inson Amriddin bobojonimizga rahmat deymiz. Chunki shu otaxonimiz borlarki shunaqa davralar yarashib turibdi. Ilohim otalarimizni, onalarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Bugun Mavsum opa sizni farzandlaringiz nomidan tabriklaymiz. Ilhom akam nomlaridan mana shu chiroyli gullarni qabul qilib olasiz. Marhamat. Albatta umriz rusul xursandlikdan az bir ishim va umriz Sabina oy davronga ishtirok kelsin. Shuru shayxo qondimtiyan az nomi farzand otim. Shumo xasit etgan ham kini xursand yo'qiz. Vaqti farzand otim ba sog' gerdi. Vaqti Ilhom akam ba sog' gerdi. Muhona payg'ambar onu eng gapi nag'za shuna Oyisha onam bu muhtiydi. Eng muhon ba payg'ambar onu meros. Eng hamanam xe davro xoba hayotda shuna yona shuna eng nazik do'sta shuna anam xe balan jo'ba do'shtagi inson دین ما با خوارشون هست نیست. الهیم الهام که امکی قطعی هچ خوب رفته حاجی اکا حاجی ایتی شبید من از نوی فرزند دوتان از نوی دارومش دیگی مهمه هم در تبریک کن نصب کنند پدر مدارم ایت چه قطعه تبریک کنیم چه قطعه خورسان کنیم هم که میارزن چون که این دنیا با مانا فرشته مش میباگیتون وقتی فرزند دوتان با سوال گردید مرحمت سبینا السلام علیکم عزیز مهمانلر مزبانلر Barchangizga xayrli kech, yaxshi kayfiyat tilagan holda biz Mo'jiza Pro agentligi mana shunday chiroyli, fayzli tantanalar saroyiga tashrif buyurishimizdan asl maqsad dunyodagi eng mehribon, ajoyib, xokisor onajonimiz Mavsuma onajonimizni 48 yoshlari bilan chin qalbimizdan tabrik muborakbod etgani keldik. Onajon sizga uzoq umr, sihat salomatlik, farzandlaringizni baxtu kamolini rohatini ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz. Ruxsat bersangiz barcha farzandlaringiz nomidan ikki misra she'rimiz bor albatta. Marhamat.
Koyingizge boş koyup bugün Könlingizni alaman ona Her narseden koyup men usun Sizni yaxşı köraman ona Dert yoklasa uklarmaysız hiç Min bor yığılıp kularmaysız hiç Aytay bugün bormasadan keç Sizni yaxşı köraman ona Önte borsa örnü bor deysiz Doyum taşviş, gamanıyız Siz yok dünya biz uçun nursuz Sizni yaxşı köraman ona Boşumge iş düşkende eger Dua kırıp kollaysız her gel Yoklay değmen kunda bir mahal Sizni yaxşı köraman ona Yoşge törse mayus gözleriz Könlingiz hiç törmeydi yarım Yaxşı körer oğul kızlarız Sizni yaxşı köraman ona diye Barcha farzandlaringiz tabriklayaptilar Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin Hozir davramizga shirinligimizni taklif etaman Mana shunday shirinliklarda hayotingiz ham shirin bo'lsin Allah'ın mekubu nasipte Muhammedşi Muhammedşi'nin yanında tabrikken Mürüz İlham kendisi kim benim davranı Bana modeli mekubu olan ki padarıma biştir ökleyse Kevniyatına padarışına, yangamutuna padarışına biştir ökleyse Hemine hastan ki mon anem hayrı sola reste geçti Padarım olana marakma Hayati bana pasti balandı işbirim Yonamda doğuşum ki mona Anem hayrı sola ondan onda sabahçtu İman Mürüz Farzan dondum, marcanım, mekubum Laftına bu mürüm ki hem Allah Oyletonu mahkem veriyorum. Vakti oyletonu da hamuva hareket veriyorum. Sağ veriyorum. Şumuna kursan veriyorum. Muhuna kursan veriyorum. Sen eğer basitete burasına tüm kadarı mehir bana doğman Allah'ın etiyem. Şumuna dua okuyun. Bak bak. Selamun aleyküm. Assalamu aleyküm. Şu kelimeyi bu kadar tuttan. Barakat ya. Tiga holat ya kelin saralarga da köşe köşe cinnete konuşan ne de mazer bizi ama patlatın abi. Ama o bana avere in avere bay olur şu an hani bir para zanda soğuk salama sade ki başını duvar şu köşe geldi. Soğuk salama köşe. Ay Mavsum ağabey, bana imdiriz rüzü zordur uzak var, mantıyaz. خالقدم از نامی نیوارای خانگی نیوارای خانه بیرون نامشون تبریک کرده عمری دراز رست فراز تو بمی پرمان لای حیاتت با فقط رسوی نکه بین حضوری فرزند نیوارا ایوارای بین کشت رشاو سفر با بودگی برد با خدا سفری بی خطر کرد آورده نیوارا تا تویش کرد اشتراک کرده فقط پیر با دولت شد Abatta in dünyada padar modalamı ey Allah dastşına dolapının Allah'ın ehliban kaygı doğuşuna icabat yakin. Yakınlaş, dünyalaş, sefer balafsa ki insanıma doğu girip icabat uçtas. Biraz davran bak, Muneri ona canama iştirar teyze, ben Abatta ona canama mütiyem. Merhaba. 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 زود روزشون تیم روز تبریک من بارک بود می نمویم از تل از من همه اویلم از من فیلم انا پسرم انام دخترم انام دمکم انام نوارو از من همه تبریک و تبنیت می نمویم عمری در روز رزق فراف می طلبم پسرم که پشت پشتم ولی گوانی شم نواروشم اویروشم چه ورویم بینانم همین خدمت همین چه برای نوره و اوی رو بگردن اون پس همه وقت
هر ساعت خاطری جمعی کرد. همه همین خوشبخت شدن. روز نیک شما بر خدمت کنیم اونا. همه خیارشون خدا شود. خدا کلا قوالا کنند. خدا از پناهکش نگاه دارد. مددتون رو باید کنند. رحمتی کلان شما به خدمت. البته امروز به سوی خورسندی از بریان خیدم ها از یاد تبروندن یعنی معصومی تیمه نزده تکلیف میکنیم شروع صورت خود بیدافتیم فرزند اتاق من دارم و نیوار اتاق اشتراک کردیم امروز از نمی پنج نفر نیوار اتاق نام تبریک میکنیم لخی من ناصر سلامت کلان شد هر خانده کنم اول این مخطم خشون مدتم در روی خوبه اما تو رحمت هم در اتاق شما بیم رحمت کجیم تبریک های خشون با چی میبین؟ اکثر آنبا اول این با رحمت امید دخترم ها ساخت سامد تربیه کرد وای براسان من یک مسافری بودم اما مسافر آمدم بچه ها که طلب شدی مثلان همین بر نیست بر اپنا اگه مان بگیشه خراتون رو خیلی رحمت کمان آسمان کی؟ من میشه از این چند سال هاپس، اکیم میاد که ایوان کی؟ من خیلی دارا خوشی نیوم با من خیلی تبریک کنم تو. وقتی اکیم با سال کرده، لذت اکت سر دیشه خوشم. دارا با آن جان هم هم اون دیگه فیش خویه همونشون تکی کوک نیمار کنم. Thank you.
Sen çalıyorsun sonuna, o bir sesi sana.